Hamaga assalomu alaykum. Hozirgi sizga ko'rsatayotgan chiroyli obyektlarini Skyline'da joylashgan. Bu Skyline'ni Mirabad rayonida joylashgan Rossiyskiy posolstvo ro'parasida. Unaqa novostroykan to'g'risini ko'rmaganman. Bu ko'rishimizda mamnaqa lobby, endi reception deb aytiladi. Chiroyligini qaranglar. Bu yerda uzun sport zali, basseyn, zimniy, letniy terrasalari bor. Bu yer kirishimizda mana bu oyoq kiyimlarni salafan qilib, чтоб мысалы үчүн кимдир кирип кыркымаслык үчүн мына чыроолугуна карайлы. Бу жок хамасы люстра. Икта лифтлери бар. Ойнали. Шунакаңы жокту, вообще мына карайлы. Катып көргөнсүңбү мына кана настройканы? Бу жокта мысалы үчүн Ташкент шаарында кара көргөнүм жок. Чет тилде унака бардыр, но бизде унака жок. Мына чыроолугуна карайлы. Hozir sizga endi kelib uyni o'zim domini reklama qilish emas. Men o'zi kvartirani hozir remont bitirgandan keyin remontni uy video obzoriga keldim, lekin buni ko'rsatib ketmasligimni вообще keta olmadim, chunki bu вообще mehmonlar kelsa maza qilib odam kirib, inostranetslar topshiraman deysizmi kvartirani, yashayman desangiz ham, unaqa uyatda qolib ketmaysizlar. Juda chiroyli. Unaqa uylagi hammaga nasib qilsin ilohim.